Yurtimiz ilk bora mezbonlik qilgan qo'l jangi bo'yicha jahon chempionati yakuniga yetdi. Mazkur nufuzli musobaqada AQSh, Rossiya, Iron, Germaniya kabi dunyoning 30dan ortiq mamlakatlardan 300ga nafar yaqin sportchilar g'oliblik uchun kurash olib bordi. Janglar Yunusobod sport majmuasida 4 kun davomida o'tkazildi. Musobaqa nizomiga ko'ra unda 18 yoshdan kattalar ishtirok etdi. Erkaklar 9 vazn toifasida, ayollar esa 8 vazn toifasida bahs olib borishdi. Oxirgi 3 yil 4 yilda qo'l jangi bo'yicha katta ishlar qilindi va terma jamoamiz a'zolari jahon miqyosida kuchli uchlikka kirdi. Bu O'zbekistonda bo'lib o'tadigan bu jahon chempionati ilk marta boshqa davlatda o'tkazilishi. Albatta bunga erishda bizga oson bo'lgani yo'q. Hakamlar mana hozir harakat qilyapti. 100% halollik desak bizga yolg'on bo'ladi. Sababi qayerdadir hakam xato qilishi mumkin. O'shaning uchun tomoshabinlarimizga va trenerlarga halollik yo'lini qo'yish uchun bizlar VAR sistemasini tashkil qilganmiz. Albatta kimda qanaqadir qoniqish hosil qilmasa, shu protez berishi mumkin. Bizlar VAR yordamida ko'rib beramiz. Qo'l jangi bo'yicha jahon chempioni bo'lgan yurtdoshlarimizdan jangga tayyorgarlik va musobaqa davomida duch kelgan raqiblar haqida so'radik. Shuningdek, ular kelgusi rejalari haqida ham o'rtoqlashishdi. Nechta jang o'tkazdingiz? Qiyin raqibga qaysi bo'ldi? 4ta bo'ldi. Birinchi jang Rossiyaning bilan bo'lganda o'shani sal qiyinchilik bo'ldi. Bu ham yaxshi bayis. Hozir finalda ham o'zimiz kim bilan urushdik. Xudoga shukr, alhamdulillah yutdik. Bu ham yaxshi bayis. Jangchilar yaxshi bo'ldi, a'lo bo'ldi. Birinchi etap Jizzaxda bo'ldi, ikkinchi etap Toshkentda bo'ldi. Bundan keyin Belarusda bo'ladi ishdi. Xudo xolasa o'shani tayyorgarchilik yana davom etamiz. Hamma janglar o'zgacha qiyin bo'lib, chet davlat bilan tushgan sapernikarim bilan ularga ham rahmat aytib qo'ymoqchiman. Chexiyadagi sportsmenkam sapernitsa moya, Qozog'istondagi takje umidi. Hammasi bab o'zgacha qiyin. Endi jang Конечно, все тренируются, надеются занять первое место. Я довольна этим. Тренировка күчлүү болду, яхшы болду. Уям өзгөчө кыйынчылыклары менен болду. Эне кейинги, да, жохон кубу болору Россияда, Москвада. Шуга тайланабыз. Şu günü sporçularımız şarafıga 8 marotaba davlatımız madhiyasi yangrab, bayrağımız baland kotarıldı. Musobaqa yakunida 8ta oltin, 11ta kumush, 11ta bronza medalini qo'lga kiritgan terma jamoamiz vakillari umumjamoa hisobida 1-o'rinni egallashdi. 2-o'rin rossiyalik sportchilarga nasib etgan bo'lsa, kuchli uchlikdan qozog'istonlik sportchilar joy olishdi.